Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar, opa-singillar, aka-ukalar, do'stlar. Sog'misizlar, omonmisizlar? Biz endi Andijonga tashrif buyurdik. Andijonda bo'zidamiz do'stlar. Ushbu fayzli xonadonimizni asosiy devorlariga yipki kamerlarimizni yopishtiramiz. Ko'rib turganlaringdek, devorlar loysuvoq qilingan ekan. Ba'zi bir joylari shika-turka. Xudo xolasa ushbu obyektimizga kafelniklar tortamiz. Tortib, gruntovkalarni surkab, xudo xolasa gipki kamerlarimizni asosiy devorga yopishtiramiz. Sokil qismlariga kafel yopishtiradigan bo'lganmiz. Bizdan uzoqlashmaysizlar, xudo xolasa. Ishlarni boshlaganimizda qisqa video syomkalar bilan sizlar bilan bo'lishib boramiz. Do'stlar, qancha ketdi, nima, qanaqa, xudo xolasa hamma ma'lumotni qo'ldan kelgancha yoritib boramiz do'stlar. Bizdan uzoqlashmanglar. Xudo xolasa ushbu obyektimiz kvadratiga kelsak 110 kvadrat chiqdi. 95 ming so'mdan usta haqq ichida yipki kamerlarimizni yopishtirib egalariga topshiramiz. Chotki fason tanlangan. Xudo xolasa ushbu fayzli xonadonimizga yarashadi degan bitta ishlarni boshlaymiz ertadan. Do'stlar, gipki kamiga qiziquvchilar ekrandagi chiqib turgan raqamlarga murojaat qilishlari mumkin. To'liq ma'lumotni qo'ldan kelgancha bo'lishib boramiz. Bizda Telegram guruhlarimiz ham bor. Instagram, Telegram. Lokatsiyalarimizga kelsak, biz Farg'onaning Oltiariq tumanida ishlab chiqaryapmiz gipki kamerlarimiz. Do'stlar, qiziqqanlar telefon qilishlari mumkin. Ekrandagi chiqib turgan raqamlarga kelib ko'rishlari mumkin. Живой yipki kamerlarimizni. Hozir narxiga kelsak 55 ming so'm. Laki kilegi ichida usta haqqi bilan 90 mingdan 105 minggacha yipki kamerlarimizni O'zbekiston bo'ylab yopishtirib xizmat qilib boryapmiz. Do'stlar, bizdan uzoqlashmanglar, sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Xudo xolasa biz har doimgidek xizmatlaringdamiz.